Hurmatli obunachilarimiz, sizlarga Tracker Premier mashinalarimizdan ko'rib beramiz. Qora rang hamda oq rang. Oq rangdagi Tracker 2 Premier Plus 2024-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalar top-toza, 36 ming пробег da, propan gaz ballonlari, iris обрисовка lar, 4 yumshoq ballon, тонировка, ruxsatnoma, xullas mashinamiz haydamakka tayyor holatda. Narxi 195 million so'mdan kelishiladi. Barter bor. Oldindan 40 million so'm pul bilan chiqadi avtokreditda. Grafik to'lab olsa 5 million 100, 5 million 200 atrofi chiqadi. Xo'p, bu trekkerimiz 2023-yil, qora rang, benzinda mashinamiz, 42 ming пробег da, mana iris обрисовка lar qo'yilgan, порог lari, xullas bu mashinamiz ham tayyor holatda, kraskalar toza, narxi 180 million so'm 2023-yil tan narxi. Kredita 7 million so'm pul bilan chiqadi, hamma расход lar ichida bo'lib, grafik to'lab olsa 6 million 400, 6 million 500 dan chiqib turibdi. Mashinalarimiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, qiziquvchilar bo'lsa, pastda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar.